Mana bo'lalar, qarindoshlar, jiyanlar, va'daga vafo. Men mana shu sariqdan o'zimga spalniy pijama qildirib oldim. Mana bu shimi, mana lobar tikib berdi. Boshimga kosinka. Xudo xolasa sap sariq joyda yotaman. Mana ko'rpa to'shagim. Navilchkalar tikib oldim. Kelinglar, uxlaymiz endi. Sap sariq jo'ja bo'lib. Faqat og'zimizga buvijonimda mammasi yetishmaydi deb yotay desam. Chiroyli chiqibdimi? Lobar. Men bitta navilchka tikdimda, navilchkadan kosinka qilib oldim keyin. Mana shunday qilib o'zimga постельный bелье sariq chiqar ekan, sariq. Dodik sariq bo'lsa ham mayli dedim. Mana. Mazza qilib yotaman ekan. Sap sariq jo'jachaday qilib oldim o'zimga. Voy voy. Voy voy. Voy jonim. Mana endi buni boshqacha qilib ursam ham bo'laveradi. Bunday qilib kosinka qilsam ham bo'laveradi. Mana. Nodira, ke endi sariq pastelingizga, yoningizga yotib olib, acham-acham qilaman deding. Mana endi haqiqiy acham-acham qilsang bo'ladi. Mana onimga sen ham sig'asan. Kattagina qilib tikib berdi. Mazza qilamiz. Sap sariq mashqlarni qilib pastelda yotamiz. Sariq chiroyli chiqar ekan. Hozir ikkita nevaralarimga ham tikib qo'ydim. Ularni ham karavotini sozlasam, bittadan prostina, bittadan navilchka qilib bersam, ular ham sariqda yotadi. Hozir oqlarda yotibdi. Mana o sariqdan yana qoldi. Prostinalik, podedalnik. Mana ustimga yopishga podedalniga. Agar sovqotsam, kechqurun yopinib yotaman. Ko'rpaga solib. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sariq ham yomon chiqmas ekan. Sariqda ham yursa bo'lar ekan, yotsa bo'lar ekan. Hadi oq pastel qilavermasdan.